Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve mevvala. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hop, bugünkü sohbetimiz inşallah Rabbil Alemin. Toshkent İslam İnstitutu Matbuat Katibi Abror Muhtar Ali, Abror Abdazim iştirak edi. Til millet közgüsü mavzusuda online davra sohbeti. Hop, til mavzusu bugünkü mavzuyumuzga unvan sıfatida tanlangan. Vaqtimiz bo'ldi, suhbatni boshlaymiz, keyin inshaalloh robbil alamin savol-javob kunimizga ham o'tamiz. Til to'g'risida insoniyat yer yuziga tushib, faoliyatini boshlab, yer yuziga integrallashish, moslashuv jarayonidan boshlab til insonni boshqa hayvonlardan ajratib turuvchi xususiyat sifatida qabul qilingan. Til lug'at, ya'ni fikr bilan bog'liq bo'lgan lug'at insonga xos. Fikrga bog'liq bo'lmasdan, faqat tilni o'zi bilan mashg'ul bo'lgan, ya'ni mahluqotlar ham bor. Ulardagi lug'at ifoda qilish imkoniyati fikriga aloqasi yo'q. Bir narsani fikrlab, o'sha fikrini keyin til bilan bayon qila olmaydi. Ularda o'zlaridagi shartli refleks, ya'ni yodlab olish qobiliyatiga suyangan lug'at. Yana ba'zi mahluqotlarda fikrlash bo'ladi, lekin uni bayon qilib berish xususiyati yo'q. Til o'sha o'zining fikriy tushunchasini tashqariga ifoda qila olmaydi. Bu xususiyat faqat va faqat insonga ato qilingan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda buni ne'mat sifatida alohida eslatgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ar-Rahman allamal Qur'an xalaqal insana allamahul bayan degan. Ar-Rahman sifatli zot. Rahman sifatli zot barchaga birdek mehribonchiligini shomil qila olgan zot. Alloh subhanahu va taolo allamal Qur'an. U Qur'onni ta'lim berdi. Ar-Rahman allamal Qur'an xalaqal insan. Insonni yaratdi. Allamahul bayan. Insonga bayonni ifoda qila olish xususiyatini berdi. Qur'onni berishligini ilovasi bu. Qur'onni nima uchun berdi Alloh taolo? O'sha Qur'onni bayon sifatli kalom ekanligiga urg'u bor. Ta'kid bor. Alloh taolo insonga berdi. Allamahul bayan, bayonni ta'lim berdi. Bayon ham fikr, ham shu fikrni ifoda qila olishlik lug'at qobiliyati. Hali yuqorida aytganimizdek, agar fikr bo'lsa-yu, ifoda qilish qobiliyati bo'lmasa, ifoda qilish qobiliyati bo'lsa-yu, fikr bo'lmasa, bularni o'rtasida, ya'ni ko'zlangan foydali ish koeffitsienti chiqmaydi, foyda ola olmaydi. Masalan, to'ti. To'tiga yodlatib qo'yilgan jumlalarnigina qaytaradi. U nima tafakkur mushohada qilmaydi. Nimani gapirayotganligini bilmaydi. Shuning uchun ba'zi axloqsiz odamlar to'tiga o'ta xunuk gaplarni yodlatib qo'yishadi, u andisha, hayo hech narsa qilmasdan uni gapiraveradi. Boshqa mahluqotlarda fikr bor. Masalan, sigir. Uni chanqagan paytida chanqog'ini to'ydirish kerak degan fikri bor. Lekin chanqaganligini tashqari tarafga ifoda qila oladigan lug'ati yo'q. Ya'ni faqat jumlani o'zi bilangina yetkaza olmaydi. U boshqa narsalarga murojaat qiladi. Ovoz chiqaradi, ko'zidan yosh to'kadi, turli xil holatlarga o'zini uradi, lekin chanqaganligini ifoda qila olmaydi bir og'iz jumla bilan. Alloh taolo bu imkoniyatni, bu qobiliyatni insonga ato qildi. Inson bu bilan boshqa hayvonlardan farq qildi. Boshqa hayvonlardan farq qilgan narsa so'z. So'z imkoniyati, bayon imkoniyati. Qur'oni Karim ham, boshqa kitoblar ham barchasi insoniyatga so'z qobiliyatiga muvofiq ravishda tushdi.
Barcha peygamberler özlerinin ümmetlerine söz bilen hitap kıldı. Demek sözning, lugatning ahamiyyeti judayam katta. Lugatga e'tiborli bo'lgan millatni ziyolilari e'tiborli bo'ladi. Lugatga o'zining tiliga e'tibori bo'lmagan millatning ziyolisi qolmaydi. Boshqa tillarga, boshqa lug'atlarga inson majbur bo'ladi. Oddiy ko'cha bozor tiliga muhtoj bo'lib qolinadi. Millatning tarixi, asliyati, ziyoli, ya'ni yuzi lug'at boy berilgan paytda ko'rinmay qoladi. Ifodalash imkoniyati yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun Navoiy hazratlari nima deganlar? Tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz degan. Bir qancha ma'nosi bor buni. Masalan, tiliga e'tibor bermasdan gapiradigan odamlar xalqning ichida e'tiborsiz qolib ketadi degan ma'nosi ham bor. O'zi mutlaq millat tiliga tilini ixtiyori o'zida bo'lmasa, tilini o'z lug'ati bilan ifoda qilishlik qobiliyatidan mahrum bo'lsa, elga e'tiborsiz butun dunyoda e'tibori yo'qqa chiqadi. Undan tashqari yana mustamlakachilik siyosatini o'zlariga bayroq qilib olgan ko'plab bosqinchi davlatlar o'zlari bosib olgan mamlakatlarga birinchi o'rinda tillariga hujum qilgan. Lug'atlariga hujum qilgan. Ularni tillarini isloh qilishlik da'vosi bilan buzgan, ifsod qilgan. Fransiya bosib olgan joylarini fransuzcha gapirtirishga majbur qilgan. Turkiya asl o'sha Atatürk siyosatidan keyin o'zining asli tilini isloh qilamiz deb juda ko'p tillarni yo'qqa chiqarishgan. Bizni turkiy zabon musulmonlarimiz, ya'ni O'rta Osiyo xalqlarini ateist tuzum istilo qilgan davrda tilga istibdod o'tkazgan. Tilga hujum qilgan. O'zbekcha sof lug'atlarni imkon qadar rusiylashtirishlikka urg'u bergan. Urg'u bergan. Til haqida sog'lom til haqida kim nima deb gapiradigan bo'lsa, qatag'onga uchragan. O'tgan kunlarni qatag'onga uchrash sabablaridan biri ham shu. Tilga bo'lgan yondashuv, munosabat o'zbek tilining asl qadr qiymatiga bo'lgan o'tgan kunlardagi ahamiyat ko'p sabablardan biri sifatida Abdulla Qodiriy rahimahullohni shahid qilinishligiga olib kelgan. Demak, tilga e'tibor bu millatga e'tibor degani. Tilga e'tibor bu tarixga e'tibor degani. Tilni himoya qilish bu millatni, tarixni, xalqni himoya qilish degani. Endi buni ziddini tushunavering. Tiliga e'tiborsiz odamni demak, millatga e'tiborsiz odam. Dushmanga xizmat qilayotgan odam. O'zining tilini hurmat qilmagan odam, o'zining millatini hurmat qilmagan odam sifatida talqin qilinadi. Yana bir narsa bor. Ko'pchilik ba'zi doiralarda o'zining fikrlarini shu lug'at til haqida o'rtaga tashlar ekan, tilga bo'lgan munosabatni qandaydir millatparastlikka burishga harakat qiladiganlar bor. Tilga bo'lgan munosabatimizni millatparastlikka burib, bu odam millatchi, falon tilli millatchisi qilib, yomon otlikka chiqarishga harakat qiladiganlar bo'ladi. Bunday fikrlardan, bunday tanqidlardan qo'rqmasligimiz kerak. Biz o'z tilimizni bugun til bayrami shu munosabat bilan bo'layotgan suhbatimiz jarayonida buni men aytishim kerak. Biz o'z tilimizni himoya qilish uchun ziyoli tabaqalarni doirasidan joy olishimiz kerak. Ziyoli tabaqalar tilni himoya qilmasa, oddiy xalqqa tilni qizig'i bo'lmay qolgan. Ko'p joylarda. Tashqaridan nima kirib kelsa, shundoqcha qabul qilib ishlatib yotishibdi. Til bizning bayramimiz, ya'ni tilimizni bayrami bugun. Lekin eng katta zarbaga uchragan
cihatlarımızdan biri til. Chetdan kirayotgan qaysi til lug'atni o'zbekchalashtiradigan bizda lajnalar bor, guruhlar bor. Yo'q. Yo'q, ziyolilarimizni ichida ham bunday urunish tashkil qilish, jamoat jamoaviy shaklda buni ya'ni qo'llab-quvvatlash yo'q. Men endi bilmadim, men ko'rmagandirman belki. Lekin o'sha tashqaridan kirib kelayotgan lug'atlar shundoqcha ishlatilayotganligidan ko'rinib bilinib turibdiki, yo'q, tilimizni himoya qiladigan guruh yo'q. Umid qilamiz. Hozir endi mana Islom sivilizatsiyasi markazi. Kechadan Islom sivilizatsiyasi markazida shaxsan men o'sha til bo'yicha mutaxassis, bosh mutaxassis sifatida rahbarga zam bo'pman. Zam deb mana ruscha gapirib qo'ydim yana. O'rinbosar bo'pman. Lekin umidimiz bor. Mana shu Islom sivilizatsiyasi markazida ziyolilar guruhlarini tashkil qilish, ularga har qanday o'zbek tilimizga kirib kelayotgan, o'zlashayotgan tilni ya'ni to'xtatish, taftish qilish, moslashtirish va o'zimizni tilimizga uni ya'ni o'g'irish vazifasini ham yuklash kerak bo'ladi. Chunki ko'p muammolar tilga bo'lgan e'tiborsizlikning oqibatidan kelib chiqadi. Ba'zi o'rinlarda men arab tili haqida gapirgan joylarim bor, maqolalarim ham bor. Agar arab tilini o'zbek tilidan olib tashlasak nima bo'ladi degan bir maqolaga o'xshagan holat. Bu shu gapni yuqorida aytganimizdek, shu gapni o'zbek tilini, ya'ni bilish uchun arab tili muhim bizga. Arab tilini o'rganishga, o'rgatishga bo'lgan targ'ib aslida o'zbek tilini o'rganishga bo'lgan targ'ib degan tushunchadagi maqolalarimni ba'zilar arab parastlikka yo'ygan edi. Arab parastlikka yo'yib, bismillah. Har xil gaplarni gapirishgan edi. Yo'q. Arab tilini o'rganish o'zbek tilimizni o'rganishlikdagi bosqichlardan biri deb bilaman. Meni shaxsiy tushuncham bu. Nimaga? Chunki bizni o'zbek tilimiz ichida 40% ga yaqin lug'at arabcha. O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi. Bu endi nom bo'lib qoldi. Sivilizatsiya to'g'ri. Boshqa ajnabiy tildan kirgan. O'zbekchaga bu tamaddun, hazoro deyilyapti. Tamaddun ham arabcha. Hazoro ham arabcha. Xullas, sivilizatsiyasi markazi bo'lib turibdi hozir. Kelajakda o'sha tarixda bo'lgan Baytul Hikmani ishini qilish rejalarini oldiga qo'ygan, inshaalloh bundan ko'p narsalarga erishamiz degan maqsad bor. Demak, arab tilini o'rganish nima uchun bizga muhim desa, o'sha ma'noda. Ya'ni ziyoli tabaqalarda albatta arab tiliga bo'lgan e'tiborni kuchaytirish kerak. Chunki bizni lug'atimizni o'zbek tilimizdagi ifoda qilishimiz mumkin bo'lgan lug'atlarimizni 40% arabcha. Arabcha yana shu joyda bir narsa bor. Tilshunoslar buni o'zlari aytishar, men o'zim bilgan o'qigan xulosalarimdan kelib chiqamanki, boshqa tilning lug'ati bizni o'zimizni tilimizga o'zlashtirilsa, u o'zbek tiliga aylanadi. O'zimizni tilga aylanadi. Boshqa tilning lug'ati, qaytarib aytaman, bizni tilimizga o'tib, o'zlashgan paytida, ya'ni o'zlashtirilgan paytida bizni tilimiz sifatida qabul qilinadi. Masalan, assalomu alaykum. Arabcha lug'at e'tiboridan arabcha, lekin bu o'zbek tilida salomlashish ma'nosini beradi. Bo'ldi. Buni o'rniga biz boshqa muqobilni ishlatmayapmiz. 99% odam assalomu alaykumni ishlatadi. O'zaro salomlashishlikda o'zbek tilida ishlatadi. Xayrli tong degan gaplar boshqa ajnabiy tillardan tarjima qilingan muqobili u. Dobri utro.
Hayırlı tong. Bismillah. Demek, başka tilden bizge özleşkenden keyin bütün halk, ta onu ziyoli tabakadan tortib, eng yani maktab ko'rmagan aholining orasida ham ishlatilishligi ommalashgan til o'zimizni til hisoblanadi. Bizga o'tgan o'zlashgan til hisoblanadi. Shu ma'noda 40% arab tili bor bizning o'zbek tilimizda deganda o'sha 40% til o'zbekcha aslida. O'zbeklashgan tillar. O'zbeklar ichida, turklar ichida bemalol ishlatiladigan tilga aylanadi. Demak, til munosabati bilan ko'p gapirish mumkin. Ba'zi fikrlarni o'rtoqlashish shirajamon bor edi o'zi. Ba'zi fikrlar deganda til to'g'risida juda ko'p odamlarni ixtiboslari bor. Juda ko'p qadimdan lug'atga bo'lgan e'tibor. Mana Qur'oni Karimni oyatini aytdik. Allamahul bayan, Alloh taolo bayonni ta'lim berganligini minnat qilyapti. Bu juda katta ne'matligiga ishora. Nabiy sallallohu alayhi va sallam qanday gapirishlari to'g'risida siyratlarda ko'p ma'lumotlar bor. Payg'ambar alayhi sallallohu va sallam dona dona gapirardilar. U zotning gaplarini eshitib turgan odam bundan keyin qaysi jumlani tuzarkinlar? Bu gapdan keyin yana gapirsalar edi deb chanqagan odam suv ichgan sari chanqog'i qonganni singari Rasulullohning ifoda san'atlariga tomosha qilib o'tirardi. Ya'ni bu bunga o'xshagan ifodalar ko'p. Payg'ambar alayhi sallallohu vasallamga chetdan maktublar kelardi. O'sha chetdan kelayotgan maktublarni o'qish va ularga yana maktub yozishlik uchun Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ga tilni o'rgan deganlar. Suryoniy tilini o'rgan deganlar. Suryoniy tilini 18 kunda o'rgandim deganlar. 18 kunda tilni o'rgandim. Kelgan tilni payg'ambar alayhi sallallohu vasallamga tarjima qilib berardim. Payg'ambar alayhi sallam xat yozsalar, u xatni men yozardim deganlar. Tilga bo'lgan munosabat qadimdan e'tiborli. Men Suyutini rahmahulloh bir joyda gaplarini o'qib qoldim. O'sha sallallohu alayhi va sallam degan kalimani sot lom mim bilan sot ayin lom mim bilan yozish bir odat bo'lgan ekan. Ilgari faqat qo'lda yozilgan hamma narsa. Shunga qattiq turgan ekanlar. Aytgan ekanlarki, nimaga qisqartirib yozasizlar? Bizda hozir CAV qilib yoziladi-yu. CAV qilib yoziladi. Shuni qadimgi varianti, ya'ni yana varianti yordik. Muqobili. Qadimgi muqobili. O'sha paytlarda o'sha sel ayin lom mim qilib qisqartirib yozganlarga agar zajir bo'lsa qo'lini kestirardim degan ekanlar. Nimaga? Sallallohu alayhi va sallam deb yozsa, butun yozsa hali savob ham bo'ladi. Salovatni yozgan bo'ladi, salovatni aytgan bo'ladi degan ekanlar. Bu endi yozuvga e'tibor albatta. Bu ifodaga e'tibor. Bu ko'p narsalarga qadimdan ziyolilarimiz tilga, lug'atga e'tibor berish ma'nosida keltirilgan haqiqatlar. Yana ba'zi ulamolar aytgan, o'rganayotgan tilingizni tabiati sizga o'tadi. Siz qaysi tilni o'rganayotgan bo'lsangiz, o'sha tilni tabiatiga moslashasiz. Iloji yo'q. Shuning uchun inson ziyoli bo'lishligi uchun birinchi o'rinda o'zini tilini yaxshi bilish kerak. Inson o'zining tilini yaxshi o'zlashtirish kerak. Keyin boshqa o'rganayotgan tillarini to'g'ri o'zlashtira oladi. Uni tabiatiga o'tib ketib qolmaydi. O'zini tilini yaxshi o'zlashtirsa, boshqa tilni tabiatini o'ziga bo'ysundira oladi. Demak, yana ko'p edi. Arastuni gapini qo'ydim shekilli iqtibos qilib. Twitter, yangi Twitter ochdim. Reklama qilib ketay orada. Twitterlarim bor edi, aktiv, ya'ni u joyda jonli emas edim, ya'ni endi u Twitterni ham jonlantirish rejamiz bor. Til bayrami barchamizga muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo tilimizga munosabatimizni, tilga bo'lgan e'tiborimizni o'zi
tavfiq bilan boyitsin, tilga nisbatan e'tibor insonni fikrini ongini kengaytirishligi to'g'risida barcha ulamolarning fikrlari bor. Inshaalloh robbil alamin shunga o'xshagan yo'l bilan bu bizni ya'ni jamoamiz hozir Toshkent Islom instituti ustozlar, talabalar bilan suhbat o'tkazyapmiz. Ayniqsa shu soha egalariga o'ta muhim. Chunki Alloh subhanahu va taoloning kalomini arab tilida nozil bo'lgan kalomni o'zimizni xalqimizga yetkazishlikda ona tilimizni mustahkamlash va bu orqali xalqqa yetkazish zarurati ayniqsa shu Toshkent Islom instituti madrasalarimiz talabalariga lozim va lobit hisoblanadi. Qisqaroq suhbat shundan iborat. Qisqaroq deganda 20 minutdan ko'p gapirib qo'yibmiz. Endi mulohazalar uchun suhbatga ishtirokchilarimizni taklif qilamiz. Kimda nima gap bor? Xo'p. Qo'l ko'taradigan narsasi bor menimcha. Bosib qo'ysanglar, shu anaqani beramiz. Abdul Hakim, yoqildi mikrofoningiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Davlat sizmi? Rahmat. Quvvat bersin. Mavzudan tashqariroq savol bersam ham bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Siz qaysi kursdasiz? Qaysi sinfda edingiz? 2-chi kurs. 205-chi guruh. Ha, bering. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi, yaxshi. O'zi bu guruhda faqat yaxshilar o'tiribdi. Bismillah. Avna Muhammad Shayboni haqlarida umumiy tushuncha bera olasizmi? Umumiy tushuncha Muhammad Shayboni xon o'sha turkiy, ya'ni bizni o'zbek bo'g'inimiz da chiqqan kuchli rahbar, ya'ni iqtidordagi insonlardan bo'lgan, turli xil fitnalar, turli xil siyosiy kelishmovchiliklar oqibatida ba'zi o'rinlarda inqirozga uchragan jihatlari bor. Endi tarix borasida inshaalloh robbil alamin bular to'g'risida ham to'g'ri tarixni yozishimiz kerak. Ko'pincha ya'ni Mo'g'ul istilosi degan tushunchalardan qochishga harakat qilib, Amir Temur hazratlari haqida ham tarixni biroz desam yengilroq bo'lar u, jiddiy ma'noda noto'g'ri talqin qilingan jihatlari bor. Amir Temurni ham, Shayboniyni xonni ham, Boburni ham bizni diyorlarda chiqqan katta, ya'ni iqtidordagi insonlarning tarixlarini yozishimiz kerak. Ayniqsa siz, biz talabalar buni bu ma'noga ham urg'u berishimiz kerak. Hozir endi qisqaroq gap shu, o'tirib buni alohida bir suhbat qilinishlikka muhtoj. Ularni, ya'ni siyosiy holatlari, vaziyatlari nima uchun bunday tanqidiy masalalarga ro'baro' bo'lib qoldi? Aslida ular kim edi? Bular haqida inshaalloh robbil alamin to'xtalamiz. Shoshi janoblari. Xo'p. Mikrofon yoqish xususiyati o'zingizlarda bor ekan, o'chirib qo'ymayapsiz. Bemalol yoqib savol beraverar ekansizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Nazirbek. Alloh kuch quvvat bersin, domla. Salomat bo'ling, rahmat. Birinchi kursman, Farg'ona shahridanman, domla. Ben iqtisodiy va moliyaviy sohalarga qiziqqanim uchun yaqinda bir forex masalasidagi suhbatingizni ko'rgandim. Ha. O'shanga bitta savol bermoqchi edim. Xo'p, Toshkentda hozir Foydali bor degan Iman degan bir platforma bor ekan. O'shani bir olib borayotgan ishda to'g'rimi yoki noto'g'rimi shuni bir qiziqib ko'rganmisiz, so'ramoqchi edim. U qiziqib ko'rmaganman, lekin shunga o'xshagan platformalar taklif qilinyapti. Siz aytayotgan boshqasi ham bor. Bularni hammasini o'rganib ko'rish kerak, lekin iqtisodiy strukturada bunga o'xshagan narsalarga ehtiyoj bor.
Bütün halk o'sha kapitalizm sistemasidan bezib oldi. Faqat ribo, faqat shu kredit, faqat foizi ustiga qo'yib odamlarni tinkasini quritdi. Odamlarni biroz aktivlashtirish uchun o'sha ya'ni sherikchilik, muzoraba, murobaha kabi islom iqtisodini ham olib kirish kerak. Endi forex sistemalari, forexni bütün dünyada Müslüman ulamalar, taniqli ko'zga ko'ringan ulamalar, lajnalarida harom ekanligini bil ittifoq aytishgan. Hozir bu Unico nimadir degan yana bir kompaniya, shunga o'xshagan kompaniya o'zini shunaqa narsalarni taqdim qilyapti va bu guruhlar ochib olishib, Telegramlarda guruhlar ochib olishib juda ko'pchilikni boshini aylantirishyapti. Eng kamida 4000 ko'pi bilan 40000 dollar berasiz. Oyiga falonchadan 10% dan 90% gacha foyda, undog'ida, mundog'ida. Xullas, o'shanga o'xshagan bola o'sha guruhni admini kelib o'zini PR qilmoqchi bo'ldi. Men bilan bahsini ko'rgan ekansiz. Mutlaq shariatdan bexabar odamlar, shariatni bilmaydi, halol nima, harom nima farqi yo'q. Ular halol deganda foydani tushunib olgan bo'ldi. Kimmidir ko'zini shamg'alat qilib pulini ololsa foyda ularga. Yutqizib qo'ysa harom ularga. Shunaqa tushunchadagi odamlar. Hozir endi bular mana shu show biznesini ichiga kirib olib boshni aylantiryapti ekan. Ya'ni ularda o'sha o'tirgan suhbatimizda bo'yniga oldi, tan oldi. Men yana kelaman deb qochib ketdi shu bilan. Yana davom etyapti. Haromligini isbotlab bergandan keyin ham. Ularda bunga o'xshagan narsa yo'q. Lekin islomiy iqtisod hozir butun dunyoda ko'p savdogarlar tomonidan qiziqilayotgan iqtisod. Butun dunyoda. Nimaga? Unda risk, ya'ni tavakkul bilan birga foydani ham chegarasi yo'q. Ya'ni juda katta miqdorda foyda ko'rish ehtimolingiz bor. Chegaralangan foyda ko'rmaysiz-da. Riboda ma'lum bir chegarani qo'yib qo'ygan. Undan ortig'ini ko'ra olmaydi. Kapitalizm sistemasidan ko'ra bu sistemalar afzal. İnşallah bunga ham kelarmiz. Siz iqtisodga qiziqib ketgan ekansiz. Davom ettiring. Iqtisodiy strukturani bugun to'g'ri tushunish uchun islomiy manbalardan Taqiy Usmoniy rahimahulloh hafizahullohni o'sha Buxus degan, Fiqhul Buyu' degan asarlari va boshqa ko'p bank sistemalariga tegishli islomiy taklif tushunchalarga aloqador fikrlari, kitoblari, manbalari bor. O'shalarni o'qib borishlikni, tarjima qilib borishlikni, o'rganib borishlikni sizga tavsiya qilaman. Kelajakda balki sizga o'xshagan ahli ilmlar bu ummatni bunga o'xshagan muammolarini yechimida katta xizmat qilasizlar degan umiddamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Bugungi kunda asosiy mavzu baribir til to'g'risida bo'ladi endi ona tilimiz mavzusi o'sha to'g'risida bo'ldi. Mulohazalar bor edi. Xo'p. Men 1-2 guruh 1-chi kurs talabasi Javohir Mahmudjonov bo'laman men. Salomat bo'ling. Javohir. Ustoz, tilimizni baribir shakllanishiga Alisher Navoiy asos sababchi bo'lgan deyishadi. Lekin hozirgi kundagi o'sha paytdagi turkiy zabon til bilan hozirgi so'zlashuvimizdagi tilni menimcha anchagina farqi bor. Masalan, g'azallarni ham biz bitta o'qisak, shuni borishimiz qiyinda. Unga yordamchi bir so'zlarni masalan, slavarga o'xshash stil yordam beradigan so'zlar bo'lmasa, biz bittada tushunib ketmaymiz. Endi hali doimiy eshitib yurgan ko'p nima qilingan g'azallar bo'lsa, uni nima qilishimiz mumkin? Orasini yo'q. Ko'zimdan kabi. Bazi g'azallar juda nimaki shunga uni bog'lanishlik qanchalik to'g'ri bo'ladi? O'sha Alisher Navoiy biz tilimiz asosi hozirgi kunda o'zgarib ketgan-ku. Xo'p, to'g'ri, yaxshi savol beryapsiz. Alisher Navoiy nima uchun til ma'nosida doim eslanadi? Tilga nisbatan Alisher Navoiyni doim birinchi planda zikr qilinadi desa, o'sha davrlar. Navoiy davrlarida, Navoiy davrlarida arab tili rasmiy til bo'lgan. Arab tili rasmiy til, davlatning rasmiy tili arab tili. Fors tili adabiyot tili hisoblangan, badiiy adabiyot tili
Türk tili, köçe tili, bazar tili sıfatı da adamlar mensimestan. O şey ziyali tabakalar tilge bulgen münasebetke etibarsız bogelligi uçun Türk tili o şey bazar tilige bahalanı kap gitgen. Hatta şuna kadar gepler. Bugün mesela lisanul Arab, asalast, lisanul Fars, şekerast. Lisan-ı Türk, hünerest degen makallar, lataifler hem çıkıp gitken. Ne mi degen? Arap tili, asal til, fors tili, şeker til, Türk tili, hüner til deyişken. Hüner degeni ondan azgına, bundan azgına alıp yeselgen til. Aslı yok degen manada tenkıtlar kılışken. Lekin Navoiy hazretleri Türk tilinin hem özüge has hususiyeti barligini. Til her daim özünü, yani halkı barakken mi, onun içi de özüge has hususiyetleri barligini. Türk tili hem bedi adabiyatke yaraşligini ispatlagan. Bedi adabiyat uçun yaraydigen til ikenligini Navoiy ispatlagan. Navoiyini hadisten bulgen malumatları, tafsirden bulgen malumatları, fikhke bulgen özünü madrasa bitirgen bu adamlar zamanasını peşkadamı bulgen. Bularga vaqt ajratishdan ko'ra tilni himoyasiga bo'lgan vaqti ko'proq bo'lgan. Hamsani, hamsani 5-chi bor yozishligi, hamsaga bo'lgan urunishligi turk tili bilan hamsa bitish mumkinligini isbotlashga ketgan. Kuch sarf shunga ketgan. Lekin albatta hali yuqorida aytdim men, tilni o'zlashtirishlik, tilda hamma gaplashadigan saviyaga olib borishlik o tilni o'zlashishligiga sabab bo'ladi. Masalan, lozim degan gap. Lozim. Hamma buni ishlatadi. Bozorga borsangiz ham lozim deydi. Bitta uyga bitta falonchi lozim deydi, pistonchi lozim. Hamma ishlatadi. Eng saviyalik badiy ya'ni doirada ham ishlatiladi. Demak, bu o'zi arab tili deydi. Lazima kalimasidan lazim kalimasi chiqqan edi. Lekin bu bizni lug'atimizda, o'zbek tilimizda o'zbekchalashib ketdi. Hamma bir xil tushunyapti bu tilni. Demak, buni nima deymiz? O'zbekchalashgan til deymiz. Arabcha lug'atni ichida ketsa arabiy deymiz. Lekin o'zbekcha tilimizda ishlatganimizda lozim deymiz. Demak, Navoiy arab tilidan foydalangan, forslarning tilidan foydalangan, lekin turk tilinda ham turkiy zabon ziyolilar ham o'zlarini lug'atlarida hamsa kabi katta buyuk asarlarni yoza olishligiga bu maydonga ko'rsatgan u kishi. Shuning uchun Navoiyni tilga bo'lgan e'tibori, tilga bo'lgan muhofazakorligi, ya'ni maydonda birinchi planga chiqib qolgan, oldingi sahnaga chiqib qolgan. Navoiy desa til insonlarning ko'ziga keladi. Dünyada en köp lügat bu içe, yani adabiyatçılar içe de gap var. En köp lügat işletip asar yazgen Pushkin. Pushkin. Mesela deyelim Pushkin 50 bin lügat işletip asar yazgen. Ben rakamlar nisbi. Bu ise Navoiy 150 bin lügat bilen asar yazgen. 150 bin lügat işletken asarları da. Bu da gene 3 barabar köp. Pushkin'den 3 barabar köp. Navoiyni tilga bo'lgan boyligi xususiyati. Avvalan bir aytgan edim, shu mana yod, ya'ni yoddan aytaman-da, yozib ko'rsatsam ham bo'lardi. Yozib ko'rsatsam ham bo'ladi. Ya'ni Navoiyni xususiyati. O'sha davrlarda bu keyinchalik boshqa joyda ham ko'ringan, lekin Navoiy faqat sof turk tilida shunaqa xususiyatlarni ko'rsatgan. Hozir yozaman buni. Hop. Kurul yaptı mı? Şuna kısa korularken. Navoiyni torligi bu. Navoiy aytibdi ki, dilbar erur tengsiz jahonda. Erur anga hamma xushtoru banda. Tengsiz xushtoru shaydosi man. Jahonda bandaman, man anga, deyipti. Tur qator jumla.
deyarli barchasi turkiy til bilan yozilgan. Navoiyniki bu. Endi shuni bunaqasiga ham o'qib ko'ringda. Hozir bunaqasiga o'qidik. Endi bunaqasiga o'qiylik. Dilbar error tengsiz jahonda. Error anga hamma xushtoru banda. Tengsiz xushtoru shaydosi man. Jahonda bandaman man anga. Ya'ni to'g'ridan vertikalga, gorizontalga bir xil o'qiladi. Navoiyni qobiliyati bu. Turk tili ham arab tili bilan badiiy adabiyotda bellasha olishligi, turk tili ham forsiy tillar bilan ya'ni shakarlikda orqadan qolmasligi, turk tilini ham har bir tilni o'zini xususiyati o'zida mavjudligini isbotlashga bo'lgan harakatlari Navoiyni tilga bo'lgan harakati sifatida baholangan. Ba'zilar aytadi, agar Navoiy hadisga uringanda edi, katta muhaddis bo'lardi. Tafsirga shu ishini sarflaganda mufassir bo'lardi. Bu kishi tilga sarfladi. Bu ham hazil ish emas. Tilga bo'lgan ya'ni urunishlari zafar topdi. Davrlarida turkiy tilni mana bugunga qadar yetib kelishligida katta hissa qo'shdilar. Albatta bu maqtovga loyiq. Lekin siz aytayotgan mushohada mulohaza bor. Suhbatni boshida shunga ishora qildim. Endigi ziyolilarimiz tilga bo'lgan e'tiborni yana qaytadan jonlantirmasakamiz. Ya'ni men o'zimiz ziyolilar ichiga qo'shmay, ziyolilarimiz shu ishni jonlantirmasakan tarix oldida javobgar bo'lishadi. Biz endi shu ziyolilarimizni orqasidan kelyapmiz. Endi biz shu talabalar o'qib o'rganib tilga bo'lgan xususiyatni qayta jonlantirmasak iloji yo'q. Hazrat Rahimahulloh asarlarida juda ko'p urindilar shunga o'xshagan narsalarga. Masalan, lozim va labut. Hozir hamma bir xil tushunyapti shuni. Boring 60-70% odamni fikriga, dunyo qarashiga kirdi. Labut bilan lozim bir xil kelar ekan, ya'ni misol uchun deyapman. Falon ishni taxtiga daxil bo'ladi. Arabcha taxtiga daxil bo'ladi. Bu arabcha kirasam, lekin o'zbekchaga shuni o'zlashtirish bo'ldi. O'zlashtirish. Demak, Navoiyni ham hozir haqiqatda o'qigan odamlar aksariyati tushunmaydi. Men hali aytganim, arab tilini o'qishdan, o'rganishdan maqsad albatta Qur'on tili, hadis tili, buni o'zlashtirish, lekin tilni o'rganish uchun o'zimizni o'zbek tilimizni to'g'ri o'zlashtirishimiz uchun ham arab tilini bilishimiz kerak. Chunki juda ko'p tilimiz arabchadan. Demak, Navoiyni o'rganayotgan, Navoiy deb, Navoiyni asarlari deb ilmiy ish qilgan odamlarning juda ko'pchiligi bilan gaplashib ko'ring, Navoiyni to'g'ri tushunmaydi. Chunki lug'atni to'g'ri bilmaydi. Arab tilini yaxshi bilmaydi. Turkiy tillarni bilishi mumkin, arab tilini yaxshi bilmagan odam Navoiyni tushuna olmaydi. Chunki Navoiy boshqa tillardan o'zbek tilini, turk tilini boyitgan odam. Yana işte Navoiy shunos olimlar bor, Navoiyni g'azalarini talqin qilishdi. Navoiy asosan hadisga binoan, Allohga bo'lgan muhabbatlarga binoan g'azallarni bitganlar-ku, ularni talqinni noto'g'ri talqin qiladi, shuni ko'rib turib juda jahlanib ketadi. Buni ularga qanday yetkazsa bo'ladi? Ularni aql mag'ziga yetib bormay talqin qilyapti-da ular. To'g'ri. Mana shu mulohazani aytayapman. Bu endi kimgadir yetkazish masalasida balki ularga gapimiz yetib bormas. Yetib borsa ham ular bizni nazarga olmas. Bu ish bizni vazifamiz. Sizni vazifangiz. Shu bizni eshitib turgan talabalar, tilga, millatni kelajagiga g'ami dardi bor xalqimiz, millatimiz vakillarini vazifasi. Bizni vazifamiz ya'ni. Navoiyni o'rganish, tushunish Qur'onni, hadisni o'rganmasdan tushunib bo'lmaydi. Mana madrasada o'qiyapsiz, ma'hatda o'qiyapsiz, Qur'onni o'rganyapsiz, tilni o'rganyapsiz. Siz hali doktorlik ishi qilmasdan, hali Navoiyni asarlarini ilmiy tomondan o'rganmasdan turib, madrasani bitirib bo'lgan zahotingiz yaxshi o'qib chiqing, Navoiyni o'qisangiz, o'sha bugungi professordan to'g'ri tushunasiz.
Nimaga? Chunki Navoiyning tili Qur'on tili. Ya'ni Qur'onga bog'liq, ma'nolar hadisga bog'liq. Masalan, bitta bayti bor edi. Hamsani yozayotgan paytida yozgan. Buni ko'p joyda aytib berganmiz, o'rni kelguncha aytib ketaylik. Hamsani yozishda o'zidan oldingi 4 ta hamsa yozgan. Odamlarga o'sha Jomi, Fuzuli, Lutfi larga qarata aytgan. Aytganki, it kibichun pastlig'im chog'ladim. O'zni biyiklar ipiga bog'ladim. Olsa alar ozimi dashti adam. Mansa man ham olay soya kibi ham qadam. Kahfi baqo ichira alar bo'lsa gum. Man ham olay robi'uhum kalbuhum degan. Mana bu mana bu jumlani Qur'onni bilmagan odam tushunmaydi. Nima deyapti? It kibi uchun pastlig'im chog'ladim deyapti. Chog'lash o'zini o'zi haligi kuchini chog'lab ko'rdi deydi-yu, bir-biriga haligi munosib ko'ramanmi yo'qmikin deb chog'lab ko'rdim. Chog'laganimda it kibi past o'zimdan oldingi zotlarni oldida it kabi pastligimni ko'rdim deyapti. Ya'ni maqomim ularga yetmayapti. Lekin deyapti, o'zni agar it bo'lsa ham, ovchi it bo'lsa bo'ynida ipi bo'ladi. O'sha ipimni deyapti. Biyiklar ipiga bog'ladim. O'zimni ipimni buyuklarning ipiga bog'ladim. Hamsa yozmoqchiman demoqchi ya'ni. Hamsani mandan oldin yozganlar bor. Men ham hamsa yozib shularning ipiga qo'shilmoqchiman deyapti. O'zni biyiklar ipiga bog'ladim. Bo'lsa alar ozimi dashti adam. Agar o'sha mandan oldingi buyuklar yo'qlik dashtiga, cho'liga qarab azim qas qilib kirib ketishsa, man ham olay soya kibi ham qadam, men ham ularni orqasidan soyaga o'xshab ham qadam kirib ketaveraman deyapti. Buyuklarga ergashdim, buyuklar yo'qlikka kirib ketsa orqasidan yo'qlikka ketaman deyapti. Kahfi baqo ichira alar bo'lsa gum, kahf deb g'ordan kattaroq 5-6 kishi sig'adigan joyga aytadi. Ushnaqangi kahfga, g'orga odam o'shalar kirib olib yo'q bo'lishlik, gum bo'lish, uxlab qolishga kirib ketsa, man ham olay robi'uhum kalbuhum degan. O'sha ularni orqasidan ergashib, to'rtinchisi it edi degandek kirib ketaveray degan. Robi'uhum kalbuhum sura Kahfda kelgan. To'g'rimi? Sura Kahfda o'sha robi'uhum kalbuhum to'rtinchisi it edi degan ma'noni ifodalagan. Oyatni bilmagan odam Navoiy hazratlarini bundan nima qasd qilganligini 7 uxlab tushida ham ko'ra olmaydi. 7 uxlab tushida ham topa olmaydi. Shuning uchun biz Navoiyni bilish uchun Qur'onni bilishimiz kerak, hadisni bilishimiz kerak va Navoiyga haqiqatda orqasidan rahmat o'qishimiz kerak. Alloh taolo rahmat qilsin. Tilga bo'lgan e'tiborni katta mujodasini bergan. Endi faqat bizga kelganda o'sha orada qancha istibdod bo'ldi. Masalan, rusiy ateistik tuzumni rusiy zabon liderlari, peshvolari tilimizni ustida nima qatag'on bo'lsa qilishdi. Tilni, lug'atni, ya'ni sindirish usullaridan biri harfni o'zgartirish. Qaysi millatda harf o'zgartirilsa, o'sha millatni, demak, bilaveringki, o'sha millatni tiliga hujum bor. Tilni, ya'ni harfni o'zgartirishlikda butun boshli bir millatni yo'qqa chiqarib yuborish bor. Dastlab lotinchaga o'zgartirishdi, keyin kirilchaga o'zgartirishgan, keyin 50-60 yillarda yana lotincha bo'lgan, keyin yana kirilcha bo'lgan. O'sha ateistlar bosib olgan paytida. Bu nima degani? Tamomiyla bizning lug'atlarimizni yo'qqa chiqarish, xalqimizni savodsizlikka olib borish uchun bo'lgan. Bunga urinishgan, bunga harakat qilishgan. Bir ma'noda shunga erishishgan ham. Xo'p, qo'l ko'tarsanglar, men anaqa beraman. Hamma xohlaganda yoqib yuborib, shum bo'lib ketyapti-da ovoz. Endi talabalarimiz bunaqada sal e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Xo'p. Demak,
Fayziyev. Bir söz veremiz. Yapalım. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ustaz, ben Halkon Aslan Üniversitesi'den mümkün mü sual edin? Değil mi lan? Fikir, özümle fikrim. Yani sizinle ortaklaşmak için ben bu fikrim. Bugün uşa davra sohbetiniz, til barası bulan için. O da siz getirdiğiniz sohbetinizi uzatıp durup, kip kaldı bu fikir. Yakında bir kişi, ya ki bir grup insanlar dışarı Uzbek diline ikinci tel kadar bir üstünlüğünü kırıtsak, mektep dersler gibi yani fikrini kırıtmak istiyor. Alır mı? Bu fikir rahat kılındı. Şimdi ben eken, olsun ettiyiz ki elbette biz Uzbek diline reorgan turuş için, ya ki Uzbek diline mükemmel kırışlığımız için, yok ki mesela dünya müddiası da özünü uğruna taptırışımız için Arap dilini yakışıkla bilişimiz gerek. Evet. Çünkü artık eğer bir imkan buladığın olsa, siz bilen vasıta buladığın olsa, siz bilen mesela tel mütehassıslarım, mütehassıslarımdan bağlı tutacağınız olsa bir teklif etsek. Şu Arap dilini şu bahçe mekteplerde tel çıkartılır. Mesela Rus tel, İngiliz tel, Nemiz tel, Fransız tel okutulabiliriz de ikinci, üçüncü. O şanada kalır, o şanada denen hem de ikinci, üçüncü tıl sıfatında mektep dersliklerinde kırıklısı mektepte. Mesela birinci sınıfta bunlar İngiliz uygulanadı ya ki Rus uygulanadı uygulanabiliyor mektepte. Mektepte orada. O şanada oradan Arap tılı tıl sıfatında kırıklısı da değil, kan sıfatı demez. O şanada bunlarımız gibi birinci Arap tılını örgütülgenden ki elbette Arap sakaflasından tam kadar bu baradı. Arap medeniyeti öz özden bunlarımızda maskekir baradı da üçüncüsü gibi. Uşağından kiyin, benimce uşağı yakışı bulur dediğim fikirde ama eğer ki olmasa uşağını siz bu bizden kiyse. Yakışı fikir, bunu daim taklif kıp geliyipmiz. Uzu avvala Arap tiliden aldın, ben oylaşım... Kaliz bulsa? Evet. Çınarlı. Uşağı Arap tilini örgütüş, Arap tilini halkımızını başlangıç bakışı umum ta'lim maktabları, institut, universitetlerde ikinci dil sıfatı da o'rgatib borish o'zbek tilimizga juda katta foyda beradi, kuch beradi, quvvat beradi. Bunga hiç shak shubha yo'q. Undan oldin, men yana bir taklif, men doim buni qo'limdan kelgan joyda imkon darajasida aytib kelyapman. Biz harfimizni ham o'rgatishimiz kerak. Eski o'zbek yozuvi. Eski o'zbek yozuvimizni xalqimiz agar o'rgansa ming minglagan manbalarimiz shunday yotibdi. Xalqimiz o'qiy olmayapti. Ming minglagan o'sha manbalarni xalq o'qiy olishligi uchun qaytadan harfimizni o'rniga qo'yib qo'yishimiz kerak. Biz kirilcha lotinchaga aylanib ketdik. Lekin asl bizni turkiy yozuvimiz qani? Buni kim qatag'onga uchratdi? Kim buni qatl qildi? Kim bizni turkiy harflarimizni tarixini yo'qqa chiqardi? Kim? Qaysi millat xoini bu ishni qildi? Deb aytayapman baralla. Buni qaytarishimiz kerak. Amerika 200 yil oldingi kitobini o'qiy oladi hozir ham. Yaponlar 4000 yil oldingi asarlarini hozir ham o'qiy oladi. Nimaga o'zgargani yo'q ularda? Bir xil kelyapti. Bizde bana 100 yıl bo'lgani yok. Harf neçin marta o'zgardi? Neçin marta taklif? Hodiran bizde, hodirgi lotin alifboyimizda kelishmagan harflar bor. Hali kelisha olmadik. She harfiga se bilan eyishni qilishyapti. Ishoqni ishoq deb o'qishga majbur bo'lib qolyapmiz. Qanaqadir tutuqlarni qo'yishmoqchi o'xshamayapti ya'ni. Hali kelisha olgani yok. Kelisha olganimiz yok ya'ni. Mayli hozir bori eng ko'p vaziyatda foydalanib turganimiz turibdi, lekin turkiy harflarimizni qaytarish kerak. Birinchi o'rinda shunga harakat qilish kerak. Turkiy harflarimizni maktab o'quvchilarimizdan o'rgatishni boshlasak, keyin arab tiliga
imkoniyatimiz juda katta kengayadi. Hamma harfni bilgandan keyin uni o'qishlikka imkoniyati kengayadi. Lekin har qanday turkiy harfni bilgan arab harfini o'qiy oladi degani emas bu. Arab tilini o'zining xususiyati bor, uni o'rganishlik taqozo qiladigan asoslar bor. Uni ham albatta taklif qilish kerak. Juda ko'p joyda aytib kelyapmiz, biz ham taklifni qilyapmiz. Juda katta umidim meni İslom sivilizatsiyasi markazidan ya'ni buni hukumat doirasida e'tibor qaratilayotgan joy, hozir o'sha Baytul Hikma haqidagi masalalar gapirilish boshlandi. Men buni 4 oy, 5 oy oldin, u ancha oldin aytgan edim. Baytul Hikma maqomida bu. Endi shuni o'sha til vazifalarini ham shu joyga yig'ib ulamolarni, tilga mutaxassis bo'lgan odamlarni yig'ib, adabiyotshunoslar bormi? Ya'ni ilmiy til lug'atlar bor, ilmiy lug'atlar. Ularni o'zlashtirish bormi? IT texnologiyalar hozir rivojlanyapti. IT texnologiyalarni bizga o'zgarayotgan tillarini o'zlashtirish bormi? Hammasini Islom sivilizatsiyasi markaziga yig'ilgan iqtidorli ulamolar hal qilish kerak. Va o'sha bilan birga arab tilini ham o'z o'rnida asta-asta o'rgatib borishimiz kerak. Chunki bizni ajralmas bo'lagimiz, tilimizni ajralmas bo'lagi. Juda ko'p narsalar arab tilida. Masalan, mu bilan boshlangan deyarli 99% lug'at arabcha. Muhabbat, mumkin, mushkil, nima deysiz mumkin? Muvaffaq, muqaddas, maktab, madrasa, me bilan boshlansa juda ko'p arabcha. Fe bilan boshlangan o'zbekcha so'z yo'q. Fe bilan biror dona o'zbekcha so'z yo'q. Nimaga desa, chunki o'zbek tilida fe harfi bo'lmagan. O'rniga p bo'lgan bizga, p. Qama fe'lar tashqaridan kirgan, o'zbekchalashgan, ya'ni. Demak, o'sha sizlar aytayotgan taklif to'g'ri, men ham qo'shilaman va bu bundan oldin harfimizni ham qaytarib olishimiz kerak. Xalqimizga o'qitib o'rgatishimiz kerak biz aslida. Ko'pchilikka g'alati tuyulishi mumkin, hech kim ko'tarmagan gapni gapiradi bu deb. Yo'q. Hech kim ko'tarmasa, haqiqat yo'qolib qolmaydi. Bu haqiqat bu, do'stlar. Bizni millatni o'sha 1000 yil oldingi bobolarimiz yozgan 1200 yil oldingi Imom Buxoriy yozgan harflarni o'rgatmaguncha Imom Buxoriyni tanish imkoniyatimiz chegaralanadi, cheklanib qoladi. Imom Buxoriyni tarjimadan o'qigandan asldan o'qishlik ko'proq, ya'ni manfaat beradi. Xo'p. Soat 3 bo'pti. O'zi 1 soatdagi mo'ljallagan edik. Oxirgi savolga imkon beramiz bo'lmasa. Kimda savol bo'lsa, o'zi yoqib gapirsin mikrofonni. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bir savolim bor edi. Xo'p. Hadis bo'yicha. Bismillah. Cha mu'minning tushi nubuvvatning 46dan bir bo'lagidir degan hadis. Mana shu hadis olgan sharhlab bersangiz. Xo'p. Mu'minning tushimidi, ro'yoyi sodiqamidi menimcha. Hozir. Nabiy alayhi salatu vasallamdan qilingan rivoyat. Sahih Buxoriy degan bo'lsa kerak. Imom Buxoriy. Xo'p. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan ekan. Tabaroniy degan rivoyat. رؤيا الرجل الصالح بشرى من الله وهي جزء من 46 جزءا من النبوة فحدثت به ابن عباس فقال قال العباس ابن عبد المطلب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي جزء من 50 جزءا من النبوة دمك تبرانين روايته شو يكن Haysamin rivoyati ham bor ekan, bunda tadlis yo'li bilan kelgan ekan, Buxoriyda ham bor ekan. Buxoriyda ham Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ru'yel mu'mini ve ru'yel mu'mini cüz'un min sittetin ve arba'ine cüz'en minen nubuvveti ve ma kâne minen nubuvveti fe innehu la yekdibu kâle Muhammed ve ana akûle hâdihi. قال وكان يقال الرؤيا ثلاث حديث النفس وتخفيف الشيطان وبشرى من الله فمن رأى شيئا يكرهه فلا يقصه على أحد وليقم فليصلي قال وكان يكره الغل في النوم وكان يعجبهم القيد ويقال القيد ثبات في الدين إمام بخاري إمام مسلم لار رواية قرآن حديث عمومي معنى هذا بو حديثنا o'sha siz aytayotgani 46dan biri. Boshqa bir rivoyati ham bor ekan. Mandan keyin nubuvat to'xtaydi, illa ru'yoyi sodiqa degan ekanlar. Sodiq tush qoladi. Sodiq tush mo'minlik, mo'min ko'rgan sodiq tush payg'ambarlikni 46dan biri. Nimaga desa 46 ga bo'lsak nubuvatni. Shuni bir qismi tush bilan bo'lgan. 23 yil vahiy nozil bo'ldi. 23 yil nozil bo'lgan vahiyni dastlabki 6 oyi tush bilan nozil bo'lgan edi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom dastlab 6 oy tush ko'rardilar. Tushlari kunduzi qanday ko'rgan bo'lsalar, shunday hayotlarida joriy bo'lardi 6 oy. Ana shu nubuvatni boshlanishi edi shu. Keyin iqro nozil bo'ldi. Birinchi Xiro g'orida. O'sha Xiro g'oridagi iqro oyati nozil bo'lguncha ko'rgan tushlari 6 oylik tush. 23 yilni 6 oylikka ko'paytirsangiz 46 bo'ladi. 2 barobar bo'ladi-da, 1 yilda 2 ta 6 oy bor o'zi. Shunda 46 dan 1 degani o'sha 26 oylik tush hisobi aytilyapti. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga iqrodan boshlab eng oxirgi oyat tushkungacha bo'lgan vahiylar to'xtadi endi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islam dinan. Bittasi. Bu ahkom oyatlaridan. Idza ja'a nasrullohi val fath. Bu ham sura sifatida. Yana bir oyat oxiri nozil bo'lganligi to'g'risidagi keskin qarordan keyin vahiy to'xtadi. Lekin tush qoldi dedilar. Ru'yoyi sodiqa o'sha yorqin solih mu'minni ko'rgan tushi. Buxoriyda kelgan hadisda aytibdilar, tush 3 xil bo'ladi. Bittasi hadisun nafs deyaptilar, o'zi o'ylab yotgan narsani ko'radi. Ikkinchisi shaytonning vasvasasi, shaytonning xavfi bo'lishi mumkin. Uchinchisi bushro, bashorat deyaptilar. O'sha uchinchi juz bo'lgan bashorat sifatida mu'minning hayotida unga yaxshiliklarni qalbiga solishi mumkin bo'lgan tushlardan biri o'sha payg'ambarlikni 26 dan biri sifatida talqin qilingan. Bu qoldi. Faqat ulamolar bir ittifoq aytadilarki, o'sha ru'yo bilan ham, sodiq tush bilan ham hukm ijro qilinmaydi. Tushga suyanilmaydi, to'g'rirog'i. Tushni ko'rdingiz, o'rningizdan turasiz, alhamdulillahi robbil alamin deysiz, yaxshi tush bo'lsa, menga buni yaxshiligini tezlat deysiz. Yomon tush bo'lsa hech kimga aytmaysiz, chap tarafga qarab 3 marta tuplab qo'yasiz deyaptilar. Bo'ldi, shu bilan u tushdan yomonligidan qutulasiz, yaxshiligidan bahramand bo'lasiz. 46 dan 1 degani shu. 23 yillik vahiyni 6 oyligi tush bilan bo'lgan edi. Shu tush qoldi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan keyin o'sha vahiyga o'xshagan narsa bu ham. Ayni payg'ambar alayhissalotu vassalomga Jibril olib kelgan vahiymasu mu'minga ilhom sifatida kelishi mumkin bo'lgan tush qoldi deganlar. Hadis sharifning qisqaroq sharhi shundan iborat. Qadrdonlar, shu bilan rahmat, salomat bo'ling. Bugungi suhbatimizni yakunlaymiz. Asrga yaqinlashib qoldi bu yog'imiz. Bizni sabr bilan savol bor edi. Said Asrorxon, gapiring. Ustoz, bizni Namanganda, vodiyda ham bormi bilmadim-ku, lekin xosatan Namanganda Saidlar, Qo'jalar eshitilyaptimi ustoz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Biz ofisda, bizni ofisdamisiz? Yo, rasmni qo'yib olganmiz.
Hop, Seyitler hocalar. Ya resmi koyaladım da ola. Buldu, tamam. Hop, Seyitler, hocalar, töreler degen çünçeler var da bizde Namangan'da. Hop. Keyin şular orası kelin kıyıp oldu berdi çıkdı masalalar. Bor. Ha. İşte borunu şunu anadan bilmoqchiydim ola. Xullas kufu masalasi muxtasar viqoyada kufu bobi bor. Kufu ma'nosida bunga o'xshagan narsalarni afzaliyat sifatida ulamolar eshitilyapti, sizda hozir ovozingiz eshitilyapti, emasmi? Qattiq uchirardi bu ovozni. Endi ovozni o'chirib qo'ysangizdan bo'ladi. Xo'p. Ulamolar kufu masalasida afzaliyat sifatida taklif qilishgan, tavsiya qilishgan. Lekin o'sha muxtasarni boshida ham, boshqa kitoblarimizda ham inson insonga kufu o'zi deyilgan. Kim bo'lishdan qat'i nazar, u ham inson bolasi, bu ham inson bolasi. Endi Sayyid, To'ra, Xo'ja, Eshon, bular to'g'risida ixtiloflar bor. Joylarning o'zgarishiga qarab. Masalan, Namanganda to'ralar Payg'ambar avlodi deyishadi, misol uchun. Surxondaryo tomonlarida Eshon deyiladi. Yana bir joyda Sayyid deyiladi. Yana bularni o'rtasidagi farq Imom Hasandan kelayotgani bor. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning avlodlaridan kelayotgani alohida yana boshqa-boshqa. Xullas Payg'ambar alayhi salatu vasallamning avlodlariga Sayyidlar deyiladi o'zi. Sayyidlar. Ahli bayt deyiladi. Ahli bayt shu ma'noda, ya'ni e'tiborga loyiq bo'lim. Butun islom ummati ahli baytni hurmat qilishligi shart. Endi ahli baytni ichidan ahli baytlikka loyiq bo'lmagan, o'zini holatini yaxshi muhofaza qilmagan odamlar bor. Ularni ham hurmat qilishimiz kerakmi? Deb ba'zilar e'tiroz bildiradi. Biz ma'murmiz ahli baytni hurmat qilishlikka, ahli bayt bo'lganligi uchun qilayotgan jinoyatiga, noma'qul ishlariga o'zi javobgar, lekin ahli bayt bo'lganligi uchun hurmat qilishlikka ma'murmiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'sha Hajjatul Vado'da o'zimdan keyin kitob va sunnatni qoldiryapman. Bir hadisda kitob va sunnat va itratimni qoldiryapman, ahli baytni qoldiryapman degan ma'noda hadislari ham bor. Ahli baytlarni hurmat qilish to'g'ri. Kufu masalasida Zaynab binti Jahsh onamiz Qurayshiy bo'lganlar. Eng katta sayyidalardan ya'ni. Lekin payg'ambar alayhi salatu vasallam uni Zayd ibn Horisaga nikohlaganlar. Zayd ibn Horisaga nikohlaganlar. Zayd ibn Horisa qulidi, qul, qullikdan ozod bo'lgan yigit edi. Kufu masalasi inson insonga kufu bo'laveradi aslida. Lekin yana aytaman, qaytarib, afzaliyat ma'nosi bor. O'sha ahli bayt deb qaralgan sayyidlar, to'ralarni oilalarida dini diyonat mustahkam qolib ketgan ba'zi o'sha Namanganda ham e'tibor bersangiz, o'sha tomoniga e'tibor qaratishgan. Shuning uchun oila dindor bo'lganligi uchun namozdan, niyozdan uzoqroq xonadonlardan sovchi bo'lib kelsa, qizimizni bersak, u joyda e'tiborsiz bo'lib ketadi, ya'ni diyonatiga ta'sir qiladi degan xavotir, qo'rquv bilan shunga o'xshagan gaplarni gapirishgan, kufu emas deb. Bersa yashab ketganlari ham bor. Bermasa mana shu narsani bahona qilganlari ham bor. Bu yana aytamiz, afzaliyat ma'nosidir. Kufuni o'sha muxtasari matnida keltirgan. Qurayshiyga Bani Hoshim kimga kufu, kim kimga kufuligini. Masalan, Attorni qizi, Attor, ya'ni atir sotadigan odamni qizi ko'nchini o'g'liga kufu emas. Nimaga? Chunki Attorni qizi atir xushbo'y joyda katta bo'lgan. Ko'nchini uyda safsiq hovuzi bo'lgan, unga borsa kelin o'tda yasholmay qoladi. Nima bo'ladi keyin? Aynan mana shu sababli oila buzilib ketadi. Kufu emas bu degan ma'noda shunga o'xshagan sabablarni aytishgan. Shuning uchun buni birinchi planda e'tiborli qilinmaydi, afzal tariqa sifatida qaraladi. Afzaliyat tariqa sifatida qaraladi,
Lekin kufurlik masalasi odam odamga teng hisoblanadi. Said Asrorxon. Xo'p, subhanaka allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Salomat bo'linglar. İnşallah yaxşılıklarda görüşəydik. Hop, Facebook qadirdan birodarlarimiz, sizlar bilan ham inşallah tafsir darslarini tayyorgarligini qilyapmiz. Duo qilib turinglar, Alloh taolo yetkazsin. İnşallah tafsir darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi suhbatimiz Anna şu joyda yakunlaymiz. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.